Bu videoni, do'stlar, shaharlik fermer akaga tashlab qo'yasizlar. Sherzod aka, Namanganda Amadinka, индюшка, o'rdaklar qolmadi. Aka, mana shu Big 6 va bronza 708 lardan boqib ko'rmaysizmi, aka? Mana shu qoldi boqib ko'rmaganingiz. Atay bular 6 oy boqadigan bo'lsangiz, mana shu 70 grammli narsa 6 oyda ichida 35 kilo вес qilar ekan, aka. Bitta boqib, aka, xalqqa bitta ko'rsatib bersangiz zo'r bo'lardi. Ko'rib turgan joylaringda, do'stlar, 3000 ta Big 6 va bronza 708 индюк jo'jalarimiz bor. Bular hozir 2 kunlik. Agar bularni olaman desangiz, 20 kundan keyin sotuvga chiqadi, ya'ni o'lim holatlar o'tgandan keyin, vaksinalar bo'lgandan keyin. Именно Sherzod akaga agar olaman desangiz, sizga yetkazib berish xizmatlari ham ichida bo'ladi. Qolgan joylardan bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, 100 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz, vohalarga доставка si kelishilgan holatda vodiy ichida kelaverasizlar. 10 ta 15 ta olaman desalaring ham, выбор juda ham ko'p, do'stlar. Manzil Farg'ona, Bag'dod, Cho'rindi qishlog'idan bo'lyapti. Ekran tagidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.